Assalomu alaykum. Salomatmisizlar, qadirdonlar. Charcham yapsizlar mi? Jenter avtomobilini oldin yon oynasiga hamda orqa polsfera yarim aylanasini tonirovka qilib berganmiz. Pol mikrogovoy armalarni tonirovkasini qilib berdik. Nimaga deganda bu avtomobil haydovchisini egasiga o'zlaridan yoshi kattaroq insonlar ukam birato'la yaxshisini qildirib kelgan dedilar, keldilar narxiga talashmasdan. Aka, mamichi qilib beramiz dedik. Bo'ldi, ma'qul, zo'ridan qilib bering dedilar. Faqat zo'rini boshlanishini qilib berdik. Zo'rlari ko'p o'zi aslida. Yaxshilarining eng boshlanishi o'zi armalardan boshlanadi. Undan zo'rlari ham bor. O'zingizlar ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin. Standartga javob beradigani, xudo xohlasa GAI xodimlari hech qanaqa pretenziya qilmaydiganini cho'tki qilib qilib berganmiz. Pretenziya nima uchun? O'sha qonunni xatlab o'tilganligi uchun bo'ladi. O'shani hech qanaqa haydovchi akamizga ham muammo bo'lmasligi uchun tonirovkalarini cho'tki qilib urib berganmiz. Ko'p parametrlarni ko'rsatganmiz, parametrni og'zaki aytib o'tamiz. 85% quyoshli sulugini to'sib turadi. Undan keyin orqasidagi yorug'lik o'tkazishi 30%dan yuqori hisoblanadi. 31-32 jentrlarda o'tkazadi. Orqasi 0.5% deydi tonirovka, o'zi shu etilishida 100% deyiladi. Qop-qora, tim-qora bo'ladi, ichkaridan tiniq bo'lib turadi. Undan keyin haydovchining ko'ziga quyosh tushmasligi uchun kazroklardan yopishtirib berganmiz. Toshkentdagi joyimizga ham, Qo'qondagi joyimizga ham barchalarni taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun tashakkur.